در 13 ماه مه سال 2005 میلادی نیروهای انتظامی در اندیجان شهر کوچیکی در شرق ازبکستان به روی جمعیت تظاهرکننده کننده آتش کشودند و عده زیادی را کشتند. مهمان من هم در میان جمعیت تظاهرکننده کننده بود و اگرچه خود از آن محلک جان به در برد ولی مادر و خالش این شانس را نیافتند. دولت میگوید او یک تروریست اسلامی است که قصد سرنگونی حکومت را داشته است، خودش میگوید شهروندی عادی است و قربانی اتهامات واهی. او به لندن آمده تا گزارش تازه‌ای درباره اونچه پنج سال قبل در اندیجان گذشت ارائه کند. آقای شمسدین آتماتوف به برنامه ببارا دیگر خوش آمدید کپتر <applause> احمد آقای آتماتوف پنج سال قبل شما در شهر اندیجان در اوزبکستان یک کاسبی موفق کیک پزی داشتید ولی بعد شما و 22 نفر دیگر رو بازداشت کردن چرا؟ اتحام شما چی بود؟ از اوزباکستان دیگه حیات یخشلشلیک ایچون حرکت خیلی برگروه بیزنس ملن. mana shu o'zimizni hayotni yaxshilashlik yo'lidagi maqsadlarimizga erishish uchun bir biznesmenlarni birlashmasini tuzib shu orqali o'zbekistondagi hayotni yaxshilashlik mumkin bo'lgan bir iqtisodiy sistemani qurmoqchi bo'lganmiz ki dar ro dar faol faol terrorist من ازم دین باید مسلمان من، لکن بزرگ گروه هیچ کن خبر اسلامی تروریستی گروه لرگه فعال عذاب میگن. خب اگر شما هیچ فعالیت غیرقانونی در اوزبکستان نداشتید و کارتون فقط این بود که آدم موفقی باشید و به جامعهتون خدمت بکنید چرا با شما رو بازداشت کنند؟ اوزبکستان در 90 سال آخر لرگه کلیب mana shu hukumatni tutgan pozitsiyasidan boshqacharoq yo'l bilan o'zini rivojlantirmoqchi bo'lgan yoki mm. davlatni rivojlantirmoqchi bo'lgan har qanaqa guruhga shunaqa islomiy terrorist yoki bo'lmasam ekstremist bo'yicha ayblovlari bo'yicha ayblab qamash bu to'qsoninchi yil oxirlariga kelib odat tusiga kirgan mana shuning uchun biz ham o'zimizni bir

kashf etgan o'zi asoschilaridan mana akrom yo'ldoshev u kishi bir matematik olim odam bo'lgan e, mana shu kishini yozgan nazariyalari bo'yicha biz shu iqtisod yuritishni o'rganganmiz va mana o'sha e, bizni ikki ming to'rtinchi yil ikki ming beshinchi yilda andijonda bo'lgan voqealardan bir yil avval ikki ming to'rtinchi yilda biz o'zimizni erishgan yutuqlarimizni asoslab buni qanday barpo qilish mumkin bunaqa yo'llarni va qanday bu biznesda muvaffaqiyatga erishish yo'llarini hukumat idoralariga o'zimiz ixtiyorimiz bilan taqdim etganmiz va <laughs> etganmizbiz bu programmani tuzish uchun avvalo o'zimizni mustaqil iqtisodimizga erishmoqchi bo'lganmiz ya'ni o'zimizni yani, bir mustaqil fondlarimiz o'zimizni bir mablag'larimiz bo'lsinki buni biz xohlaganimiz yo'nalishimizda ishlata olaylik degan yani, maqsadda mana har xil firmalarimiz korxonalarimiz shunaqa o'zimizni uyushmalarimiz o'zlarini topgan oylik daromadlaridan dastlab yigirma foizdan ajratib o'zimizni ichki fondni hosil qilganmiz va mana shu fonddan kimgadir ehtiyoj bo'lsa qaysidir korxonani qo'shimcha rivojlantirish kerak bo'lsa shuni rivojlantirishga sarflaganmiz va o'zimizni korxonamizda ishlaydigan korxonalarimizda ishlaydigan اشکیلر موضوع اجتماعی ساحه دن قلب و قلب ویرس اندجان شهر ده قیلنگین آیللرن و ترلیخ سپورت محسسلرن سپورت جمعالرن و شنگوشش هر خلنرسلرن قلب قوتلش که قرد کنم ولی شما در این حال که کمک میکردید به مردم بهشون کار میدادید و در این حال آموزش های دینی هم میدادید به اینها tijoriy biza mana shu o'zimizni birlashmamiz ichida bir diniy olimlar bo'lmagan shuning uchun biz tashkil qilgan o'quv muassasalarimizni ichida bunaqa islomiy diniy bir ilmlarni beradigan joylar tashkil qilmaganmiz lekin بالا لرجه مکتب که چه تعلم یعنی اولارجه هنر ارگتاش. لیکن افسوس بسته اونا که میگن امکانیت با ما دینی بیلم لذت ارگتادیان بود نه آتش که. یعنی شما به بچه های نماز یاد می دادین یا ندارین کودکستان ها در این ماسیساتی که دایر کرده بودی؟ یا بس اسلامی درس لرنی بیردیان بر متحصلانمون با ما گن. که اتهامیه که بیشمار که شما فعالیت های اسلامی داشتید مجموعی اون مسلمیکش مدرسه کرده بودید. demak bizni faoliyatimizni harakatimizni faollarini ikki ming to'rtinchi yil to'qqizinchi iyun kunidan boshlab sakkizinchi iyun kunidan boshlab qamoqqa olish boshlangan va shu yigirma uchta tadbirkorlarni ya'ni mana shu e, bizni nima e, deydi jamoamizni yetakchilarini olib kirib qamagandan keyin dastlab yetti oy bizni shunaqa e, iqtisodiy jinoyatlarda hmm, ayblamoqchi bo'lib lekin hech bir natijaga bir e, erishmaganlaridan so'ng shu e, yetti oydan keyin mana ikki oyda bizga juda bir qattiq bosimlar ostida bizga shunaqa diniy e, noqonuniy diniy guruh tuzganlikda bizlarni ayblashib bizga shunaqa e, yangi yo'nalish ya'ni akromiya oqimi deb turib bizga ham shunaqa islomiy ekstremistik guruh degan e, tamg'ani qo'yishgan ولی به هر حال شما خیلی موفق بودید در اندیجان و بیشتر دوایر دولتی یا جمله شهرداری همه اینها رو در دست گروه شما بود و در این شرایط وقتی که به حاکم عوض شد در اونجا سعی کرد یه تغییراتی بده و اون موقع بود که شما بازار شدید و فکر میکرد که اوضاع دست حکومت داره در میره shunday desak ham bo'ladi mana ikki ming to'rtinchi yilga kelib biza shu harakatimiz faollarini ya'ni korxonalarimiz rahbarlarini toshkentga shunaqa strategik institutga taklif qilishib bizni planlarimizni biz taklif qilmoqchi bo'lgan narsalarimizni bizdan eshitishgan o'sha paytda bizni harakatimizni avvalida yo'lboshchilik qilgan akrom yo'ldoshev u kishi turmada bo'lgan vaqtlarida Mm, milliy xavfsizlik xizmati xodimlari borib u kishi bilan ham suhbat o'tkazishgan ya'ni bizni qanday maqsadlarimiz bor kelajakda va qanday qaysi tomondan o'zbekistonni bir kelajagi uchun manfaat keltira olishimiz haqida savollar bo'lgan va biz bilan dastlab avval boshida ular hamkorlik qilishmoqchi ham bo'lgan bizga yordam berishmoqchi ham bo'lgan lekin mana o'zigiz aytib o'tgandek ikki ming to'rtinchi yilga kelib andijon viloyati hokimi o'zgardi shundan keyin mana andijondagi hokimdan tortib oddiy biznesmenlargacha bir o'ta qattiq bir bosim ta'ziklar boshlandi balkim bizni qaysidir qirrada hokim bilan ham aloqador deb bilishgandir بسیار به هر حال بعدا شما رو بازداشت کردند و از شما رو بازداش کردند. چه بازداشت کردند که در بازداشتگاه رفتارشون با شما چطور بود؟ خب آقای بزرگان نسبت به مناسبات جدایم بگن من اول باشید خبرگانم از دست لب کیونلره bizni ansha hokim bilan aloqadorlikda <laughs> ayblab ko'rishdi keyin mana iqtisodiy jinoyatlar <laughs> sodir <laughs> qilganlikda ayblab ko'rishdi va bu har <laughs> bir ayblovlarni bizga tan oldirish uchun juda qattiq bosimlar o'tkazilgan mana jismoniy taziqlar ya'ni olib kirib alohida xonada urib qiynovlar turli va bushjaunkai albatta qiynashdi va bundan keyin Uh, yanayam bu taziqlarni da davomida uh, mana ayollar bilan qo'rqitishdi ya'ni uh, mana sizlarni ayollaringlarni ham olib kelamiz va bular bu yerda ularni bir nima deydi nomusiga tegish holatlarini ham sizlarga ko'rsatib sizlarga bir ma'naviy juda katta ta'sir o'tkazamiz degandan keyin biz bu hukumatni qo'yayotgan ayblovlariga hech qanaqa tergov davomida qarshilik qilolmaganmiz ya'ni mana biz shu ikki ming to'rtinchi yilda butun hukumat e, rahbariyatlariga shu hukumatni a'zolariga bizni maqsadlarimizni va kelajakda e, biz o'zbekistonni bir um, ravnaqi uchun hissa qo'sha olishligimizni bularga isbotladik e, va mana shunday mana biz ularga hayotda ko'rsatib isbotlab berganimizdan keyin bular bizni o'zlariga nisbatan bir raqib ya'ni e, hukumatga nisbatan bir raqib sifatida ko'rishdida va o'zlarida hayotni bir o'zgartira oladigan bir jiddiy programmalari bo'lmagani uchun bizni hayotda yo'q qilishga harakat qilishdi chunki agarda bizdaqa jamoalar o'sib borsa ertaga ularga jiddiy bir raqib hosil bo'lishi mumkin edi shundan qo'rqdi ki ki iqror va islomiy albatta bizni fundamentalizmda و سپاراتیزم اسلامی اکستریمیزم یعنی اوزبگیستان در کنستیتوت سیاسی تجاوز حالت لرده گه اقرار بولشمز نه بو خاخلشگن یعنی حکومت از آلار بسیار خوب بالاخره شما در ماه می سال 2005 شما و 22 نفر دیگر رو محاکمه کردن دادگاهی کردند. و اون موقع یک اتفاقاتی در جریان دادگاه شما افتاد که در تاریخ ازبکستان بی نظیر بود و اون این بود که مردم جمع می شودن در جلوی دادگاه شما و تعدادشون مرتب اضافه می شود. چرا؟, چرا مردم فکر می که این شجاعت رو پیدا کرده بودن که روزانه بیان در دادگاه کاری که قبلا اتفاق نیفتاده بود در ازبکستان؟ chunki mana ikki ming to'rtinchi yilda bizni qamalishimizdan oldin mana jizzaxda bir necha fermerlar jamoasi yo'q qilindi undan keyin andijon shahrida yana bir guruh shunaqa biznes vakillari tuhmatlar bilan yo'q qilindi va navbat bizga keldi lekin bizni o'sha paytda minglab korxonalarimizni ishchilari va shunaqa minglab a'zolarimiz tashkilotlarimiz a'zolari bo'lganligi uchun biz ham tushunib yetdikki agar biz ham qarshilik qilmasak bu narsaga sukut saqlab turadigan bo'lsak demak bizi ham umuman e, jismonan yo'q qilishga qaratilgan bu harakatlar shuning uchun biz mana o'zimizni o'zimizga advokatlar oldik mana tashqarida shu mitinglarni tashkil qiloladigan shunaqa quvvatga ega insonlardan bir o'zimizni e, kichik bir guruh tuzib biz turmada qamoqxonada e, o'tirgan paytimizda e, bular bilan e, doimiy aloqada bo'lib shu narsalarni tashkil qilishga qaror qildik va o'zimizni korxonamiz ishchilari orasida ham bu narsalarni tushuntirishga harakat qildik e, mana bu ish juda e, bir chiroyli bo'ldi va e, ishchilarimiz ham hamma bizni yaqinlarimiz bizni qo'llab quvvatlashga qaror qilib mana شنوندن که این باشلند با دولت که یعنی بزرگ ناحق بولیبگرد سود جرای آنوزده خرچلی کلپ چکشده انسانلرده جرعت شنوندن که حاصل بود و بلاخره در روز دوازده هواهیمه دادگاه شما تموم شد کارش و شما رو برگردوندن به زندان و همون شب اتفاقی افتاد که اصلا مسیر زندگی شما و خیلی دیگر رو عوض کرد چون توضیح بدین که چه اتفاق افتاد اون شب؟ chunki mana an shu sud sud jarayonida bizga orqamizdan bizni tarafdorlarimiz norozilik bildirishgan vaqtda hali aytib o'tganimdek mana shu tashqarida namoyishni boshqargan guruhimiz bilan o'sha paytdagi prokuratura a'zolari milliy xavfsizlik xizmati a'zolari ichki ishlar <laughs> boshqarmasidan vakil va viloyat sudi raisi aloqada bo'lib bizniga qo'yilgan ayblovlarni oqlab bizni suddan qo'yib yubormoqchi bo'lishgan avval boshida un davlat shoma shoma hamle az ma'muron va op keyin voqea shunday rivojlandi ki Yani e, mana o'n ikkinchi kun bizni sud o'n birinchi kuni bizni sudimiz tugagan bo'lsa bizni shu tashqaridagi namoyishni boshqarayotgan vakillarimiz aytishganki endi o'n uchinchi kuni sud bo'lmaydi o'n uchinchi kuni namoyishni viloyat hokimligi oldida yoki bo'lmasa viloyat sudi oldida davom ettiramiz degan qarorni hammaga ommaga aytishgan va bundan keyin o'zaro hmm, narigi davlat tomonidagi bizni oqlamoqchi bo'lgan guruhlarni ichida o'zaro kelishmovchilik bo'lgan ya'ni milliy xavfsizlik xizmati bizni ishimizni boshidan oxirigacha olib borganlari sababli e, ular e, bir kunda o'zlarini qarorini o'zgartirishdi va bizni e, hibsdan ozod qilishdan ular voz kechib shundan e, keyin mana bizni e, tashqarida yurgan a'zolarimizdan biri bo'lgan bahrom shokirov ya'ni bizni bir yetakchilarimizdan bittasi bo'lgan bahrom shokirovni oldiga shu ichki ishlar boshqarmasini boshlig'ini birinchi o'rinbosari kelib endi o'zinglarga ehtiyot bo'linglar endi vaziyat o'zgarishi mumkin ya'ni biz bu milliy xavfsizlik xizmati biz bilan kelishmadi endi sizlarga hujum bo'lishi mumkin keyin shundan keyin mana biz ham baribir fikrimizdan qaytmadik o'n uchinchi may kuni bizni tashqaridagi a'zolarimiz shu viloyat hokimligini oldida namoyish uyushtirmoqchi bo'lishganda mana milliy xavfsizlik xizmati tomonidan mana bizga nisbatan provokatsiyalar uyushtirilib qamoqxonalar e, ochildi va umumiy uyushtirilmoqchi bo'lgan namoyishni mana kuch ishlatish yo'li bilan mana odamlarni qirg'in qilib tarqatishga ular o'zlariga bir bahona yasab olishdi shu joyda یعنی منظور شما اینه که اون کسانی که حمله کردند مسلحانه به زندان و شما را آزاد کردن از مموران خود اطلاعات بودند و میخواستن شما رو به یک نوع مبارزه مسلحانه بکشونند؟ منظورتون اینه؟ مقصدم شو که من از اوچ آیدن آردق نمایشت جده بر ترتبلی حالت ده بو ازبگیستان ده قانون لردن تشکرگه چکمگن حالت ده اوچ va bu hukumatni judayam bir qo'rquvga soldi va bizi avvalgi qilgan ishlarimiz ham o'zbekiston qonunlaridan umuman chetga chiqmagan ravishda barpo qilingan edi shuning uchun mana uch oy mobaynida tarqatishga imkoniyat topolmagan shu xavfsizlik xizmati xodimlari bizga nisbatan o'zlari provokatsiya uyushtirishdi va bizni shunaqa qurollangan holda odamlarga ko'rsatishib turib ya'ni خمه خانه‌لردن ناقانونی رویشت محبوس لرده آزاد کلده دمه اند بولار جنایت چی دیب توریب لرگه شو آدم لرده یعنی بز جمعه همز آزا و باشکه بزگی ایرگشکن آدم لرده قرغن کلشلی بر زمین یردشت بسیار خوب یعنی در واقع لپس صحبت با اینه که اینا خودشون شما را آزاد کردن به اون شیوه که بعدا بتونن به شما اتهام مسلح بودن بزنن ولی روز بعد تظاهرات شد tao'sha kuni ertalabdan mana biz qamoqxonadan ozod qilindik va biz ham qamoqxonaga kelgunimizcha tinch keldik viloyat hokimiyati yoniga kelgunimizcha tinch hech bir qarshiliksiz butun bir mahbuslar kelishdi va xalq to'plandi o'sha joyda o'zlarini mana ijtimoiy sohadagi muammolarini va hukumatdan adolatsiz sud jarayonlarni e, isloh qilishni talab qilishib mana qamoqxonalarda minglab siyosiy mahbuslar o'tirganini eslashib odamlar o'zlarini noroziliklarini bildirib o'zbekiston rahbariyati o'zbekiston hukumatidan bironta bir vakil kelib andijon xalqini o'zini e, ichidagi muammolarini eslashliklarini talab qilishdi shunga o'xshash bir xalq oddiy muammolarini ko'tarishdi va o'zlariga bir hukumatdan vakil kelib bu narsalarni islohotiga jiddiy kirishligini talab qilishgan hop bu ertalabda taxminan soat sakkizlarda birinchi sha katta harbiy mashinada kelib biz tarafga qarata ogohlantirishsiz otildi va undan keyin soat bir bir soat ikki soatlar ichida yana btrlardan kelib otishdi va shunaqa harbiy ichki ishlar xodimlarini mashinalarida kelib otishdi va shu joyda mana yani biz odamlardan keyin eshitib aniqlaganlarimiz shu bo'ldiki e, har e, balkim bu ichki ishlar xodimlaridir balkim bu harbiylardir uni biz aniq bilmaymiz shu joyda ham odamlarga bir e, yana bir qo'shimcha provokatsiyalar uyushtirish مقصد ده اولارگه آدم را میتین آدم را کلیب کن آدم لارگه کلیب کرال لارم ترکت لگن بر نرسه لارنه گب لارنه هم منه بس اوزموز اشتی که البته دولت مدعیه که در بین افراد تظاهر کننده افراد مسلحی هم بودند که اینها در واقع شلیک کردند و سبب شدند که نیروهای دولتی جواب بدن و ایده کشته بشن در این زمینه فیلم های هم وجود داره که نشون میده افراد مسلحی واقعا هست در بین به جاهایی که تظاهرات بود شما پس به طور کلی اینو تکذیب میکنید که از بین تزار کننده ها کسی از طرف شما مسلحانه شرکت کرده بود یک اه. انا اوشه کنه بر تخمین 15 مین بلکه اوندن هم که اپراق حلق یگل ده و شو میدانگه یگلگن حلق بس بز اوزمز باشکرش که حرکت کل دیگ lekin mana biz avval boshidan mana shu sud oldidagi noroziliklarimizni uyushtirgandan boshlab o'zimizni qanday maqsaddaligimizni hammaga ko'rsata oldik ya'ni biz tinch namoyishlarni xohlaganmiz lekin o'sha joyda ham mana ertalabdan odamlarga qarata otish boshlangan va keyin shu ushalgan qo'lga olingan mana xalq o'zlari tomonidan ushalgan qo'lga olingan ichki ishlar xodimlari va harbiylarni ham kurallarını bizi cemaamız vekilleri alışken. بسیار خوب شما دولت میگه که حدود 180 و چند نفر در این درگیری کشته شدن ولی شما معتقدین که افراد کشته شده خیلی بیش از اینها بود شما به تازگی یک گزارشی تهیه کردید که به نظر میرسه که اطلاعات جدیدتر و دقیقتری دارید میتونید خود توضیح بدین که این اطلاعات رو چطوری گرفتید و آمار کشته ها چقدر الان Ə, biz mana hisobotda andijon qirg'inini bevosita tirik guvohlari bo'lgan va hozirda muhojirlikda turli yevropa davlatlarida amerika kanada avstraliya davlatlaridan boshpana topgan muhojirlar orasida hisobot o'tkizdik va bular o'zlarini a shu kunda ko'rgan nomini bilgan tanigan odamlar o'lgani haqida ma'lumot berishdi o'zlarini yaqinlari halok bo'lgan bo'lsa shular haqida ma'lumot berishdi va mana besh yil davomida o'zlarini uylari bilan gaplashgan va shunaqa holatlarda aniqlangan haligi umuman nom nishonsiz yo'qolgan odamlar haqida ma'lumotlar berishdi va biz bularni mana har birlaridan suhbatlar o'tkazdik کند حالت تصموی در برگم واسه حاضر گقلشویجه اتکیز باید واویجهبی نفر اطرافاده انسان اشککن حالات بند. شما از کسانی که از پناهنده هایی که برگشتن به عزبکستان و همینطور از خانوادههایی کسانی که افرادشون کشته شدن و اونجا موندن و از مخالفین اطلاع دارید که اونها در چه وضعیت زندگی میکنن اافاددی که زندان هستند وضعیت خبرداری ازشون. حبتبار. mana o'zbekistondan muhojirotdan o'zbekistonga shu kungacha bir yuzga yaqin a'zolarimiz qaytishgan bular shu ishga majbur bo'lishdi qaytishdi va bularni ichida mana oxirgi vaqtlarda bir bir yil atrofida qaytgan bir ayol ayol e, nimamiz a'zoyimiz e, borganda toshkent shahri toshkentdagi aeroportda ushalib u ayol qamoqqa olingan va u ayolga o'n yildan ortiq muddatga ozodlikdan mahrum etilgan va shunga o'xshash mana o'n uchinchi may ikki ming beshinchi yil o'n uchinchi maydan keyingi hodisalardan keyin ham mana bizni tashkilotimiz a'zolaridan ikki yuzdan ortiq nafari hozirda qamoqxonalarda va ular doimiy taziqlar doimiy xo'rlashlar ostida o'tirishibdi mana ular qanchalik qamoqxonada tartibli bo'lishga harakat qilishlariga qaramasdan ularni har oyda yoki bo'lmasa har ikki oyda bir shunaqa izolyatorlarga qamalyapti va ularni qamoqxonani ichida ham ayblovlar taziqlar hali ular taziqlardan xoli bo'lishmayapti شما الان در سوئد زندگی میکنید و بسیاری از کسانی که با شما اومدن بیرون در سوئد و سازمانی اونجا تشکیل دادید و میتونید توضیح بدین خیلی مختصر که چه کار میکنید در چارچوب این سازمانی که درست کردید آیا فعالیت سیاسی میکنید البته بو بز مهاجرات که گندن که این گن من تورتیل دا آشک ما منه o'zimizni ustimizda ishladik endi bundan keyin qanday ishlarna qanday harakatlarni yo'lga qo'yishlik haqida mana keng dunyoda qanday biznes yo'lga qo'yish qanday bu siyosiy harakatlarni o'zi faoliyati qanaqa bo'ladi yani chunki biz o'zbekistonda siyosat bilan shug'ullanmaganmiz shular haqida o'rgandik va ikki ming to'qqizinchi yil o'n uchinchi may kuniga kelib germaniyaning dusseldorf shahrida andijon adolat va tiklanish deb nomlangan o'zimizni tashkilotimizni tuzganmiz va mana shu joyda ham hozir o'zimizni andijonda boshlagan o'zbekistonda boshlagan faoliyatimizni davom ettirish maqsadida mana iqtisodiy guruhlarimiz bor bu tashkilotimiz ichida va inson huquqlari bilan shug'ullanadigan guruhlarimiz bor va Hmm, kelgan oilalardagi farzandlarni ustida yosh avlod bilan ishlaydigan guruhlarimiz bor va o'zbekistonda qolgan oilasida boquvchilarini yo'qotgan hozirgi kunda qiyinchilik ahvolda yashayotgan insonlarni ijtimoiy qo'llab quvvatlash Uh, bilan ishlaydigan ijtimoiy sohadagi guruhlarimiz bor va o'z navbatida mana siyosat bilan ham qisqacha bir o'rganish maqsadida shu bir guruh tashkil qilganmiz bu endi mana siyosiy harakat qanday tuziladi qanday yo'lga qo'yilinadi bu narsa haqida ham ishlayotgan guruhlarimiz bor umidlarimiz juda judayam katta o'zbekistonda demokratik o'zgarishlar desak balkim noto'g'ri bo'lar chunki mana yani o'zbekiston prezidenti islom karimov ham bizda eng haqiqiy demokratiya bor deb da'vo qiladi shuning uchun biz bugun o'ylaymizki balkim o'zbekistonda yaqin kelajakda huquqiy davlat quramiz bunga biz albatta erishamiz chunki biz buni yo'lida kurashga shu o'n besh yil avval chiqqanmiz mana o'zbekistonni ichida shunga imkoniyat topolmadik lekin mana bugun bu joylarda xudodan e, umid qilamizki e, ishlarimizni yo'lga qo'yyapmiz va tez kunlar ichida shunaqa huquqiy davlat qurilishligiga men ishonamansizga <laughs> ham katta rahmat mamnun rahmat